Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'zi ishqibozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 17-aprel 2023-yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Tekstilini oldidagi Ulug'bek akamiz xonadonlaridanmiz. Bugungi video syomkamizda 2 partiya qo'zilar kelibdi. Hozir ko'rib turganlarning kattalari, sim jullaridan kelibdi. Nechta sonamatda? 23'te bir partiya bu kattalar yiyem. Bundan keyin son nechta? 20 ta maydaroqlari bor, yengiroq variantlar. 10 ta qo'chqor, 10 ta sog'lig'i. Bundan keyingi videoda ko'rasizlar. Hozir bular narxlari qanaqa, dastavkasi qanaqa, hamma ma'lumotlarni video davomida berib o'tib ketamiz. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, fikrlaringiz bo'lsa kommentariyada qoldirasizlar. Bu bizga asosiy muhim. Ularning narxini bilib beramiz, qimmat arzonligini ham kommentariy qoldirib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, videomizni chorva gruppalariga tarqatib, podlistga qilib qo'yasizlar. Like bosib kanalni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz video syomkalarimiz boshladi yo'qmi? Hurmatli obunachilar, biz video syomkamiz boshladi. Ulug'bek aka, Xormay aka. Salomat. Charchamayapsizmi? Soni 23 ta batta aka. Ular qayerdan keldi? Kecha-kechki payt kelgan. Qayerdan keldi aka? Tojikiston aka. Tojikistondan keldi. Qo'zilar qaraylar. Sim junlaridan. Qarog'ida ham shu go'zallari. Edilbay bas. Sorular. Bo'ylari 75 plus, shuni atrofida. Mana bular 80 ga borib qoladi mana bular. Ash kattalari 50 kiloga borib qolsa kerak o'z kilolari ham. Tortganimiz yo'q. Kilolari ham 50 kilo atrofida keladi kattalar. Kichiklari mesela 40 dan 50 gacha. Qo'ygan holatda qo'ylar. Bo'ylari 75, 78, 80 ga 75 plus shuni atrofida. Qo'zilar bir devor rasmini chizib, qandayligini hisoblab chiqarib olasizlar. Dastavka xizmatlari qatgacha? Toshkentgacha. Toshkentgacha. Samarqand taraflarga kelsin. Kelishami? Samarqand taraflarga kelishilgan holda. Ammo qo'zilar nomeradinglari ketdi. Hurmatli obunachilar. Bu qo'zilar qaylar. Nima deyapti mana shu qo'zilar? Mashina bitta to'rtinchi maqa. Qo'zilar. Mana lakni gumbulatib bosib turasizlar. Qulog'lari ham butun. Hammasiniki butunmi o'zi? Tegmagan qulog'iga. Hammasini qulog'lari ham butun. Gap yo'q lekin qo'zilar. Lekin bitta olsa ham dastavkasi qilib berasiz. Toshkentgacha. Samarqand tarafiga kelishilgan holda bitta ikkita olganga. Bitta olsa Andijon, Namangan, Toshkentgacha. Toshkentgacha bitta ikkita oladiganlarga qilib berilmaydi. Optimga Samarqandgacha yetkazib berasiz. Optim olasiz. Uzun qaranglar. Bir qarich kelaman deydi. Belim. Gap yo'q. Aka, narxini nima deymiz bular endi? Mahrenot tumiga 5 ta sog'lig'i bor ku. Ha, bunchada 5 ta sog'lig'i bor, ha? 5 ta sog'lig'i bor. Sog'lari qaysi? Men sog'lig'ini ko'pchilik so'rayapti meni. Men sog'lig'i bor, ichida. Shu ichida. Sog'lari kichikroqlarimi, kattaroqlaridan? Sog'lari kattalar. Albatta 18 ta qo'chqor bor endi. Mana sog'lig'i mana shu. Shu mi sog'liq? Mana shu sog'lig'i? Mana shu sog'lig'i ekan. Kichikroqlari sog'lig'i ekan-da bunchada. Hemen sağlık koşuyor. Beş tane sağlık ya. Beş tane sağlık onu sonra sen ayın. Adenli video kolu taşa ver orasılar. Beş tane sağlık sen sonra. Telegram, WhatsApp, 24 saat online. Telegram, WhatsApp, Imo, 24 saat online yaptı da. Telefon kolu orasılar. Rusya'dan güzel tekken hakelerimiz. Benim ara keçesi. Biz de takımıyım hem de mesela keçesi yandı. Telefon kolu orasılar. Keçesi yandı. Keçesi yandı. Bakın narxini ayting. Optimga 200 ming optimga. 2 million 200 ming. Kelishadigan joy bor-a? Kelishadi. Qanchadan kelishadi? Skanerdan chiqdim 21 yarimdan. 21 yarimdan. 2 dan optim Toshkentdan sizga qilib bermaysizmi? Yo'q, yo'q. 2 million. Nima deysiz? Boshqa gapiring 21 yarim demang. Men telefon qilishsin. O'zbekiston qo'y bozori kanalidan chiqishadi beraman. 21 dan hammasi. O'xshaydi, kam yo'q, faqat. 5 ta sog'lig'ini nechta bilan berasiz? 5 ta sog'lig'ini 2 milliondan beraman. 5 ta sog'liqchasini 2 milliondan beraman. Bu sog'liqlari ham kuchli ekan, o'zidan. Masalan, 16-17 ga ham qo'zi chiqaryapmiz. Hozir maydaroq qo'zi, lekin qo'zilardan ancha farqi bor. Masalan, 60-65 santimetrli qo'zilar 16-17 1.5 million chiqadi. Ularda bo'ylari 75 santimetr, 75 plus 80 ga boradi bular kattalar. Bemalol telefon qilib
aloqaga chiqishlar mumkin. Nomeringizni ayting. 93. 93li? 270. 24 24 raqamlarga telefon qilib aloqaga chiqib ko'ring. Hozir Qur'onga tayyor bo'ladi. Yoshlari yetib bo'lganda endi bular masalan 5 oylik atrofida o'zlarida qayd kelsa masalan 7 oylik bo'ladi. Men uni ehsonga marosimlar, lekin urug'likda ham juda ko'p qo'y ko'rdim. Solib tashab beringlar, yaxshi qo'chqorlar tavsiya qilaman. Telefon qilib olasizlar. Xo'p, bulardan keyin maydalarni ko'rsatamizmi hozir? 20 ta maydaroq bor ekan, o'shalarni ko'ramizmi? Bakni bosib turinglar. Hurmatli obunachilar, yengilroq variantlar va shu. Bunchalaridan ekan bular, qaranglarmi, sifatini. Sifatini qaranglarmi. Taltillayapti o'zini. Ularda ham quloqlari butunmi? Hammasini quloqlari. Quloqlari butun ekan. Mashinaning ukasi ekan. Mashinaning ukasi. 20 dona albatta. 10 ta qo'chqor, 10 ta sog'liq. Narxi nima deymiz bularni? Qoptim men. Qoptim olayotgan bo'lsa 1.5 million. Qoptim bo'lsa 1.5 million. Maydaroq olasi 100 mingdan kam, kattaroqasi 150 mingdan ortiq. 1 million 400 dan kichikroqlari, 1 million 600 dan kattalari. Qoptimga 1.5 million. Qoptimga kelishadigan joy bormi? Qoptimga 1.5 million qo'yib beraman. Bularni bo'ylari 65 dan. Bular dastlabki Toshkentgacha. 65 santimdan keladi. Samarqandga qilib beraman. Mana shu bitta kichkinasi bor ekan. Shu kichkinasi bor ekan. 15 yil tug'ilishda farq qiladi xolos. 15 yil tug'ilishda farq bor, lekin qo'zilari yap yo'q. Qo'zilari yap yo'q. Narxiga nima narsani? Aka, narxi qanchadan o'tib berasiz? 1.5 dan nima? Ularni ham kelishtiring. Narigilaringiz yo'q. O'tib berasiz. Qanchadan o'tib berasiz? Videoda ayting. Bitta telefon qilgan odam o'tib beraman dastlabki o'zimga. O'zbekiston qo'y bozoridan chiqishadi. Aka, boshqa gapiring. Hammasidan menga 14.5 beraman. 14.5dan 20 tadan olgan. Siz 50 ni ham oling aka, 14 dan qilaylik, to'g'ri bo'lsin aka. Xolos, 10 ta sog'lig'ini oz, 10 ta sog'lig'ini 10 ta qo'chqordan esa farqi yo'q, o'sha 14 dan ketaveradimi? Ketaveradi, aka. Savollari ham udarli. Qo'zilar. Belini qaraydimi? Beli ham o'zi. China qo'zi emas, qo'zilar. Videoda qana ko'ringan, qana sifati o'tib puliga arziydigan qo'zilar. Akamiz birinchi qo'zilari o'tganlar hisobiga sal yengiroq qilib sotyaptilar. Birinchi chiqarishlari, birinchi chiqarishga sal yengiroq chiqaringlar deydi. Klient to'rga chiqaveryapti. Telefon qila olasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekstdan oldi. Ikkita bordan to'g'ri kelsalar mana yo'lda betida. Mana shu yerlarda da Damaslari turadi. Ko'chadan boshqa mashina bozori bor, mashina bozori oldin. Kelib ko'rib olaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishib qolamiz. Bizlarni topib olasizlar, sog' bo'lasizlar. Salomat bo'linglar.